Qarayapsan? Tushunmadim. Qatimga qarayapsan, dog'im. Qaraydigan joying ham yo'q-u. 1200. 1200? Nimani narxi? Telefonda narxi. 1200 lik telefon emas u bu. 15 u bu. Mana bunaqa 17 tutib olganingiz ham boshqa gap edi. Bu ideal bu. 17 narxini 1200 desangiz ham boshqa gap edi. Ideal holati bu, dog'im aka. Yangi pochka ochganman o'zim. Ёмкость i ham. Hop, nechi pul qilib berasiz? Taqilgan, aka. Yo'q, Taqilgan. bo'lmaydi u. Sal kelishtirib Nechi pul bering. olasiz, gapiringchi. 700. Yerga urib tashlayapsiz, mahalladagi bolalar. 1200. Yo'q. Aka, 1100 qilib beraman, bo'ldi, taqilgan. Menga qarang, 700 dollar beraman, olib ketaman. Men siz bilan bu yerga urushishga kelmadim. Xo'p, siz telefonda boshqacha gaplashyotgandingiz men bilan. Hop, siz вообще boshqacha gaplashdingiz, kelishtirib beraman, u yoq bu yoq deyapsiz, Bo'ldi, man sizga derskilashib 1100. ketyapsiz. Aka, taqilgani 1000 bo'ldi. 800 beraman. 1000. 800. Yo'q, aka. Batareykasi 100 ekan, 800 ga olma. Ish qilib halolmi? Ochib ko'ring, tekshirib oling. Aka, 1000 taqilgani, dog'im. Baraka. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ideal коробка dan o'zim ochganman. Hop, Akkumulyatori 100 turibdi shundoq. 850 bo'ladimi? Aka, taqilgani. Undan yog'iga ololmayman. Bo'ldi, aka, unda kelisha olmadik biz siz bilan. Yo'q, e. Shunaqa. O'z telefoningizmi? Aka, 900 bering. Вообще shubhali ko'rinyapsiz, o'g'irlab kelmayapsizmi? O'g'irlaydigan qizga o'xshaymanmi? Shubhalisiz-da, Состоятельный что-то. oiladanman man. Rostdanmi? Shunaqa. Bo'ldi, bo'ladimi 850? Aka, 1000 taqilgan dog'man. Bu 900 qilib bering. 900 otdingiz hozir. 850 bo'lsa olaman. Aka, 900. Yo'q, 850. Yo'q. Menga qarang, Aka, ideal 850. telefon bera olmayman sizga hozir. Yo'q, bering, 850 bo'lsa olaman. Baraka. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. 17 qilib berasiz faqat. Man bo'ladimi? Ehtiyot bo'lishing, Idealmisizlar? tushirib yubormang yana. Mandan qimmat turadimi? Qiz bola bu. Ideal bu. Ha, Ha, Yangi. yangi. Bo'ldi, bo'ladi, aka. Bo'ladi? Baraka. Tekshirib oling. Bo'ldi.